Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî lâ yuhmedu alâ makruhin sivâh. Vessalâtu vesselâmü alâ hayri halkihi Muhammed, ellezî kâl, el-ulemâ'u veresetul enbiyâ. Ve innâ lillâhi ve innâ ileyhi râciûn. Nohush narsaga o'zidan boshqaga hamd aytilmaydigan zot Allohga hamdlar bo'lsin. Ulamolar anbiyolarning merosxo'ridir degan Rasul akram Muhammad Mustafoga salovat va salomlar bo'lsin. Biz barchamiz Allohnikimiz va albatta u zotni o'zigagina qaytamiz. Aziz dindoshlar, aka-uka, opa-singillar, bugun tong chog'ida dunyoning ko'plab axborot vositalari musulmon olamining ko'zga ko'ringan ulamolaridan biri bo'lmuş Shayx Muhammad Said Ramazon Buti kechasi masjidda dars o'tib turgan paytda sodir etilgan portlash oqibatida halok bo'lganligini e'lon qildilar. Muhammad Said Ramazon Buti rahmatullohi alayh zamonamizning eng ko'zga ko'ringan olimlaridan edilar. U kishi uzoq yillar davomida musulmon millatiga, Islom diniga, ilmga, ma'rifatga, insoniyatga buyuk xizmatlarni taqdim qilgan ulug' ulamolardan edilar. U kishi o'zlari asli kurd millatiga mansub bo'lib, Suriyada tug'ilib o'sgan, arablashib ketgan kurdlarni demak, ichidan edilar. U kishini otalari Mulla Ramazon rahmatullohi alayhi ham katta olim, ma'ruf va mashhur shayxlardan bo'lgan. Marhum Muhammad Said Ramazon Buti rahmatullohi alayhi ilmlarni dastlab o'sha ulug' olim bo'lgan o'z padari buzrukorlaridan olganlar. Keyin boshqa zamonani ko'zga ko'ringan ulamolarida o'qiganlar. So'ngra dunyoga mashhur Al-Azhar universitetida o'qib, oliy shahodatnomalarni olib, yoshligidan kitoblar ta'lim qilib, ilmiy bahslarni taqdim qilib, jonkuyarlik qilib o'sgan zotlardan hisoblanadi. U kishi uzoq davr mobaynida Suriyaning poytaxti Dimashqdagi universitetda shariat fakultetida mudir bo'ldilar va doimiy ravishda darslar berib, ilmni tarqatish bilan mashhur bo'ldilar. Shayx Muhammad Said Ramazon Buti o'zlarining muborak umrlari davomida juda ko'p kitoblarni yozdilar. Islomiy ilmlarning turli sohalariga bo'yicha juda ham ta'sirchan, ko'pchilikka manfaat beradigan talib ilmlar, ziyolilar, mu'min musulmonlarning turli toifalarini dinimizni sir asrorlari bilan tanishtiradigan kitoblarni yozdilar. Bu kishining kitoblari juda ko'p musulmon yurtlariga tarqagan, millionlab nusxalarda qayta-qayta chop qilingan. Shu bilan birga u zot ilmiy anjumanlarda ham ko'p qatnashar edilar. Biz va bizni yoshimizdagi ahli ilmlar asosan bir qancha ko'zga ko'ringan ulamolar qatorida Shayx Muhammad Said Ramazon Butini kitoblarida orqali ko'pgina o'zimizga kerak bo'lgan ma'lumotlarni olganmiz. U kishini kitoblaridan
turli munosabatlarda foydalanib kelganmiz. Men dastlab Shayx Muhammad Said Ramazon Butini 80-yinchi yillarni o'rtasida Jazoirni Stif deb atalgan shahrida bo'lgan islom fikri bo'yicha katta ilmiy anjumanda ko'rib tanishganman. O'zlarini kitoblari bilan tanish ekanligimni, o'qiganligimni aytib, bir qancha suhbatlar qildik. Alhamdulillah undan keyin tez-tez ko'rishadigan bo'lib, aramizdagi aloqalar juda ham yaxshilandi. Boshqa ulamolar ham u kishi bilan juda yaxshi munosabatda bo'lar edilar. Ilmiy anjumanlarda doimo peshqadam bo'lib, eng kerakli gaplarni, zarurat bo'lgan narsalarni bayonini qilishda hech kuchlarini ayamasdilar. Shu bilan birga Shayx Muhammad Said Ramazon Butiy Damashqdagi masjidlarda doimiy ravishda xalq ommasiga dars aytar edilar. Avvalgi bundan 20-25 yil avvalgi paytlarda Sinjiqtar degan masjidda dars o'tardilar. Keyin boshqa katta-katta masjidlarga o'tdilar. Oxirgi paytda Iymon nomli masjidda dars o'tishni tashkil qilgan edilar. Mashhur o'zlarini Hikami Atoya deb atalgan kitobga qilgan sharh va ta'liqlarini ham ana shu katta majlislarda qildilar. U kishini o'tkazadigan ilmiy suhbatlari televizorlarda naql qilinar, yozib olinar, qayta-qayta qo'yilar ham edi. Ba'zi vaqtlarda u darslarda qatnashuvchi kishilarning soni 5000 dan ortib ketishini menga o'zlari Iordaniyada bo'lgan suhbatlarimizni birida aytgan edilar. O'shanda Iordaniyadagi Qirollik Akademiyasining a'zosi o'laroq ikkovimiz ham akademiyaning majlisida qatnashgan edik. Shunda akademiyaning rahbarlaridan Amir G'ozi Muhammad Rasul Akram alayhissalotu vassalom yoshliklarida Shomga kelganlarida tushgan joydagi daraxtni topganligini aytib, bizni vertolyotda o'sha yerga oborib, ko'rsatib, suratga tushirish ishlarini o'tkazgan edi. Shunda Shayx Muhammad Said Ramazon Butiy Amir G'oziga "Mana bugun kechki paytda masjidda darsim bor. Darsga 5000 ga yaqin odam keladi. Shuning uchun menga yordam bersangiz, kechgacha ur uyimga yetib olsam" degan ma'noni qilgan ekanlar. Ana o'sha daraxt bor joyini borib ko'rib, u yerda ba'zi bir so'zlarni so'zlaganimizdan keyin vertolyotda to'g'ri Suriya bilan Iordaniyaning chegarasi o'rtasiga tushib, shayxga amirlar alohida bir markab qilib berishdi. U kishi o'sha darsga shoshilib, demak, yetib olish uchun harakatda bo'ldilar. Mana hozir bir muddat, bir yildan ortiq davom etayotgan jang paytlarida ham u kishi darslarini to'xtatmagan edi. Bugun kechasi 21 mart kuni kechasi payshanbadan jumaga o'tar kechasida Iymon masjidida dars qilayotganlarida g'animlar masjidni portlatishgan. Shayx Muhammad Said Ramazon Butiy bilan birgalikda yana 42 kishi shahid bo'lgan. 80 ga yaqin mo'min musulmonlar Allohning dinlarini o'rganib turgan paytlarida jarohat olib yarador bo'lganlar. Bularning hammasi musulmon ummati uchun katta musibat hisoblanadi. Alloh subhanahu va taolo ning qazoi qadariga tan bermasdan ilojimiz yo'q. Allohning qazoi qadari ekan, bu narsa bo'lishi kerak ekan, bo'ldi. Alloh buyuk shayx, ulug' olim Shayx Muhammad Said Ramazon Butiyni o'zi rahmat qilgan bo'lsin. Joylarini jannatdan qilsin. Shahid ketganlar qatorida bo'lishlarini nasib etsin. U kishini qoldirgan ilmlaridan mo'min musulmon ummati manfaatli ravishda foydalanib borishini nasib etsin. Alloh bundan keyin musulmon ummatiga bunday musibatlarni takrorlanishidan o'zi asrasin. Chunki arablarda mavtul alimi, mavtul alami degan gap bor. Olimning o'limi olamning o'limidir. Chunki bir olim kishi juda ko'plab
olamdagi odamlarga manfaat berib turadi. Allohning dinini bayonini qilib berib turadi. Savollariga javob berib turadi. Ilm, ma'rifat nurini taratib turadi. Qur'on, shariat nurini taratib turadi. Ayniqsa marhum Shayx Muhammad Sayyid Ramazon Butiga o'xshash ulkan allomalar, ko'plab kitoblarni taslib qilgan zotlar, tinmay elga, yurtga, xalqqa dindan, diyonatdan, shariatdan dars o'tib turgan ulamolarning o'limi millat uchun, musulmon millati uchun katta fojia bo'ladi, buyuk yo'qotish bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo bu buyuk yo'qotish yuzasidan barchamizga sabr bersin. Qilayotgan sabrlarimizda ajr bersin. Shahidimizni Alloh o'zi mag'firat qilsin. Ularga o'xshagan kishilarni yana yangitdan musulmon ummati uchun tayyorlanib chiqishida Alloh taoloni o'zi yordamchi bo'lsin. Inna lillahi va inna ilayhi roji'un. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.